Assalomu alaykum. Alo. Taksimi? Mana shuni menga hozir jo'natmen desam, "Ha, bo'pti" deb qo'y, yana bittasini jo'natishlarni. Hozir yayilmadan nokat 22 ming bo'lsa-ya. Opa, endi o'sha hisoblagan nima to'g'rida? Programmalar to'g'ri bo'lsa, menga qarang. Men kelmay qo'yaversin deb aytgan qilsam, yana telefon qildiribdilar. 3 minutda yetib boryapman dedi. Hozir 22 mingga olib kelib tashodi, men dedim, kelmay qo'yaversin dedim, 22 ming bo'lishini bilmasam. Chiqmasiz, majburlab solib olib ketdingiz. Majburlamadim, men pulini bilmasam-da eshigimga tagiga kelib. Nech pul berdingiz? 22 ming berdim, 20 ming berdim. 20 ming beribsiz. Qarang, yoyilmadan nokatgachami? Ha. 26 ming hisoblayapti. Yana ham insof bilan olishibdi, opa. Sizni majburlab chiqarib olishgani yo'q. Chiqmang edi. Men chiqmasdim, men olmayman, kelmen desam majburlab yana telefon qildi. Akasiz hech qanaqa muammo yo'q edi, sizni majbur solib olib ketishmadi. Menga qarang, men akasiz qilsam yana berishdi nimani, yana telefon qilsam men endi nima raqamga kerak yaqinroqda debman. Men siz uchun 3 kilometr bosib keldim deydi. Men kelmay qo'yavering dedim dedi. Opa, agar sizga programma bo'yicha olsa 26 ming pul olish kerak, yana ham 20 ming yopti. 20 ming olsa ham shatdan 20 ming olmaydi-da. Taksi chaqirmanglar, bo'lmasa opa avtobusda ketinglar. Avtobusda ketamiz, bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi qoling.